ularni alloh taolo yaxshi ko'radi. Birinchi sifat ularniki mana shu yuhibbuhum, eng katta ne'mat o'zi mana shuda. Eng katta ne'mat biz allohni yaxshi ko'rishimiz emas, balki alloh bizni yaxshi ko'rishi. Yuhibbuhum ya'ni alloh ularni yaxshi ko'radi, va yuhibbuna va yana bular ham allohni yaxshi ko'radi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Robbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh subhanahu va taolodan yordam so'rab Ramazon suhbatlaridan bo'layotgan darsimizni davom ettiramiz. Mana bugun 7-chi darsimiz, ya'ni deyarli Ramazonda 7-chi kuni Alloh taolo o'zi qilayotgan ibodatlarimizni qabul qilgan bo'lsin. Xo'p, endi bugun gaplashmoqchi bo'lgan narsamiz bu ham kechagi mavzuimizga taalluqli bo'lgan bir masala. Ya'ni kechagi darsimizda aytib o'tdikki, ya'ni ibodatda asosiy ikkita rukni bor dedik. Bittasi xavf, bittasi umid. Ya'ni qo'rqish va hamda umid qilib turib ibodat qilish. Endi ba'zi ulamolar muhabbatni ham, ya'ni muhabbatni ham qo'shadi. Mana bu ham Alloh subhanahu va taolani ya'ni yaxshi ko'rib turib ibodat qilishlik, bu ham ibodatda rukni deb turib aytishadi. Xo'p, endi rukun degan so'zga ham bir qator ya'ni tushuntirib o'tib ketamiz. Xo'p, endi Alloh subhanahu va taoloning muhabbati bizga muhim. Ya'ni bu narsani, ya'ni muhabbat degani biz Alloh subhanahu va taoloni yaxshi ko'rishligimiz, mana shunga harakat qilishimiz, Alloh ham bizni yaxshi ko'rishiga harakat qilishimiz, mana bu narsa bizga muhim va yana mana shu narsa bizga farz ayin. Demak, biz ya'ni mana shu Ramazon suhbatlarida o'tib kelayotgan deyarli darslarimiz hammasi ya'ni farz bo'lgan, vojib bo'lgan bir amallar. Mana bular hammasi bizga muhim bo'lgan amallar. Shuning uchun ham biz mana shularni Alloh taolodan yordam so'rab qodir bo'lgancha ya'ni o'rganishlikka harakat qilyapmiz. Mana boshdan bosh o'zi ixlos, tavba, sabr, iymon, ilm, mana shunga tegishli bo'lgan mavzularni o'tdik. Mujohada masalan, ya'ni inson o'zini ustida ishlashligi va yana undan tashqari mana kechagi darslarimizda xavf, umid va hamda bugungi darsimizda mana Alloh subhanahu va taoloning muhabbatiga ya'ni erishlik, qanday qilib Alloh subhanahu va taoloning muhabbatiga erishamiz. Ya'ni buni aytayapmizki, mana bular, ya'ni Alloh taoloning muhabbati bu nima deb aytiladigan bo'lsa, bu rukun deb e'tibor yo'naladi. Demak, rukun bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bu bizga farz ayin degani. Masalan, biz hozir qilayotgan ibodatimizda masalan rukunlari bor. Hozir o'qilayotgan namozda masalan rukuni bor, o'ziga xos shartlari bor. Endi masalan namozni sharti tahorat. Namozdan oldin bo'ladi. Masalan tahorat to namoz tugagunigacha davom etadi. Demak, bizi ham ya'ni bu hayot mobaynidagi shartimiz iymon bo'lish kerak, ixlos bo'lish kerak. Mana bu o'zi shart hisoblanadi. Xo'p, endi rukun bo'ladigan bo'lsa, ya'ni doim mana kechagi darsda ham aytib o'tdik, ya'ni inson qo'rqib yashash kerak va hamda umid qilib yashash kerak bo'ladi va hamda Alloh taoloni yaxshi ko'rib yashash kerak bo'ladi. Ya'ni buni ham alohida mavzu qilib ajratyapmiz. Kechagi mavzuimizga qo'shmadik, chunki buni yana qo'shimcha alomatlari bor. Ya'ni bu alomatlarda ham aytib o'tamiz. Ya'ni bir insonda agar Alloh taolo yaxshi ko'rib qolgan bo'lsa, qanaqa alomat bo'ladi? Mana shularda ham inshaalloh bir qator aytib o'tamiz. Xo'p, endi mana aytyapmiz, rukun deyapmiz. Ya'ni rukun degani xuddiki bir ibodatni ichida bo'ladi, ibodat shuni ustiga quriladi degani. Masalan, hozir namozda rukunlari bor. Agar rukun bo'lmasa, namoz namoz emas. Misol uchun namoz rukunlaridan ruku qilish, rukudan qaytib turish, sajda qilish, sajdadan qaytib turish. Ya'ni masalan, ruku qilaman deb turib, yoki bo'lmasa sajda qilaman deb turib, bir yo'l yotib olsa bo'lmaydi masalan. Men hamma vujudim bilan sajda qilaman deb turib, endi bu masalan, Alloh taolaning chizgan chizig'idan chiqishlik bo'lib qoladi. Endi mana shu, ya'ni rukunni bajarmaslik. Demak, hozir biz ham xuddi mana shu aytib o'tganimiz, agar rukunlarni yo'qotadigan bo'lsak, ya'ni mana shu xavf, umid va hamda muhabbatni agar yo'qotadigan bo'lsak, bizni qiladigan ibodatlarimizni foydasi yo'q bo'lib qoladi. Xo'p, endi Alloh taoloning o'zi mana aytganimizdek, muhabbati bilan biz ibodat qilishimiz kerak. Endi mana birinchi navbatda misol keltirib aytadigan bo'lsak, mana tutayotgan ro'zalarimiz bo'lsin, yoki bo'lmasa mana bir o'qilayotgan namozlar bo'lsa, mana shularda hammasiga muhabbat bo'lishi kerakki, ya'ni Alloh taolani inshaalloh bizni yaxshi ko'rib qoladi, biz Allohni yaxshi ko'ramiz degan shu alomat bo'lishi kerak. Shu orqali Alloh taolani muhabbatiga erishiladi. Chunki mana Rasululloh hadislarida aytib qo'ygan, kim Ramazonda, mana kecha ham aytib o'tdik, Ramazonda iymon bilan savobni Allohdan umid qilib roza tutsa degan. Ba'zi rivoyatlarda man qoma Ramazona deb keladi, Ramazonda qiyom bilan o'qisa, ya'ni kechalari namoz o'qib chiqsa. Ba'zi rivoyatlarda keladi, Qadr kechasida agar qiyom bilan o'qisa degan. Bu insonni oldingi o'tgan gunohlari kechiriladi deb turib aytilgan. Demak, mana bu narsalar hammasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda, ya'ni bu yerda biz Rasulullohga ergashishimiz bo'ladi va yana shu bilan birga aytdi, Allohning muhabbatini qozonish bo'ladi.
Xo'p, shuning uchun ham mana oyatlarda Alloh subhanahu va taoloni muhabbatini qozonish haqida o'zi ochiq dalillar kelgan. Buni Alloh taolo aytganki, "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh." Ya'ni o'zi aslida ba'zi bir kishilar kelib turib, "Biz Allohni yaxshi ko'ramiz" deb turib, mana yahudiy, nasroniylardan chiqqan biz Allohni yaxshi ko'rgan odamlarimiz deb turib aytganda, ularga raddiy o'laroq mana shu oyat nozil bo'ldi. Agar haqiqatdan ham sizlar Allohni yaxshi ko'raman degan da'voda bo'ladigan bo'lsanglar, unda Rasulullohga ergashinglar, keyin Alloh sizlarni yaxshi ko'rib qoladi deb turib aytdi. Xo'p, endi yaxshi ko'rib qolsa nima bo'ladi? Xuddi hali oldingi darslarimizda hadisda aytib o'tganimizdek, agar Alloh yaxshi ko'rib qoladigan bo'lsa, ya'ni insonda yuradigan oyog'i, ushlaydigan qo'li, eshitadigan qulog'i bo'lib qoladi. Ya'ni bu degani faqat Alloh rozi qiladigan narsalarni qiladigan bo'lib qoladi degani. Xuddi shu ma'no bu oyatda kelgan. Demak, bizning ibodatimizda birinchi navbatda mana ibodatni o'zi qabul bo'lishi shartini ham aytib o'tdik. Hozir mana shunga ham tegishli bo'ladi. Ixlos bo'lishi kerak va hamda mutabaa bo'lishi kerak. Ya'ni mana shu qilayotgan ibodatimiz Rasulullohni chizib bergan chiziqda qilishimiz kerak. Endi mana misol uchun hozir qiladigan mana o'qilayotgan taroviyh namozlari o'zi asli bormi desa, ha, bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zi o'qigan. Masalan, birinchi kuni masjidga chiqib turib o'qigan, ya'ni bitta ikkita odam to'plangan. Ertasi kuni o'qilgan ko'pchilik bo'lgan. Ya'ni 3-chi, 4-chi kunlar umuman odam ko'payib ketgan, Rasululloh chiqmay qo'ygan keyin. Chunki Rasululloh farz bo'lib qolishdan qo'rqqan. Ya'ni mana shu taroviyh namozi. Keyin qaytib chiqmadi. Shunda hamma o'ziga o'zi namoz o'qib, keyin Rasululloh vafot etgandan keyin Umar radhiyallohu anhu davrida Umar radhiyallohu keyin odamlarni hammasini Ubay ibn Ka'bga jamlaydiki, hammasini 20 rakat qilib namoz o'qiladigan qilib turib jamlaydi. Demak, buni ya'ni taroviyh namozini asl e'tibori bilan, masalan 8 rakat yoki bo'lmasa 20 rakat qilib o'qisa ham bo'laveradi. O'zi zotdan masalan bo'lib ham Abu Bakr radhiyallohu anhu ergashlikka masalan dalillar bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ya'ni mendan keyin ko'p ixtiloflarni ko'rasizlar, sizlar mana shu xulafo roshidiylarga ergashinglar deb turib aytilgan. Xo'p, endi undan tashqari mendan keyin ikkita shayxga ergashinglar degan hadislar bor. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, biz masalan taroviyh o'qilayotgan narsalarimiz bu yangilik emas. Rasulullohni masalan Rasulullohdan keyin sahobalar paydo qilib qo'ygan narsa emas, balki asli bor. Demak, bu sunnat. Biz mana shu sunnatni qilish bilan Allohning muhabbatiga yetishni iloji bor. Bu. Va yana undan tashqari hali o'tgan safargi darslarimizda ham aytib o'tdik. Mana hadislarda kelgan, o'zi hadis hudusida Alloh taolo aytgan, "Banda menga eng yaqinlashadigan, yaqinlik qurbat hosil qiladigan narsa bu farz ibodatlari" degan. Demak, mana shuna qilib turib Allohning ibodatini, ya'ni muhabbatini qo'lga kiritamiz. Mana shuna qilib turib. Va yana shu bilan birga, masalan, ba'zi odamlar mana qiladi amal, masalan, mavlud masalasi, hech qanaqa dalil yo'q. Mavlud masalasini o'zi ulamolar aytadiki, o'zi asli mavlud bir shiyalarda kofir bir Fotimiy nimasidan kelib chiqqan bu. Ya'ni masalan mavlud. Ya'ni bo'lib ham hali mavludni da'vo qiladigan odamlar to'rala mazhabda bor, to'rala mazhab ulamolari fatvo bergan, unday bo'lgan, bunday bo'lgan deb turib aytadi. Ya'ni ochiq ulamolarga tuhmat qilib yuborish bu. Bu ochiq ulamolarga tuhmat qilib yuborish va hamda biron bir fatvoni nima mana shu ya'ni mavlud o'qisa bo'ladi deb turib so'zib e'tiborga olinadigan hech qaysi bir ulamolar aytmagan. Endi hozir buni misol o'laroq aytyapmiz, ya'ni buni qilgan odam va Allohning muhabbatiga erishmaydi. Chunki u bid'atni qilgan odam hech qachon Allohning muhabbatiga erishmaydi. Chunki ulamolar aytadi, bid'atni qilgan odam ochiq ma'siyatni qilgan odamdan ko'ra yomonroq bo'ladi degan. Bid'at qilgan odam Allohning ma'siyatini qilgan odamdan ko'ra yomonroq bo'ladi. Nima uchun? Chunki bid'atni inson ibodat deb turib qiladi, tavba qilmaydi. Shuning uchun ham ba'zi ulamolar aytadi, bid'at amalni qilgan odamga tavba eshiklari yopiq degan. Ya'ni masalan mavlud amali, ya'ni inson savob olmaydi bunga, balki gunohkor bo'lishi mumkin. Ba'zi ulamolar masalan, aliga qasdi yaxshi bo'lsa savob olishi mumkin deb turib aytilgan, lekin yo'q. Balki asl savob olmaydi. Chunki dalillarda man amila amalan laysa alayhi amruna fahvarat, ya'ni bizning amal dinimizda bo'lmagan amalni kim qilsa rad dedi Rasululloh. Ya'ni u qaytariladi deb turib aytdi. Xullas aytmoqchi bo'lganimiz, demak, Alloh va Rasuli chizib bergan chiziqda amal qilsak, keyin biz Allohni muhabbatiga erishamiz. Keyin mana shu ibodatni ruknini bajargan bo'lamiz. Mana shu ibodatni rukni, ya'ni bu farz ayn. Va yana shu bilan birga, mana ya'ni bid'at bo'lgan amallar, ya'ni dalil yo'q bo'lgan. Ya'ni shuning uchun ham insonlar ya'ni o'zlarini qanaqa bir narsani ustida ketayotganligini qarab qo'yish kerak bo'ladi. Ya'ni ibodatda shu dalil bilan qilyaptimi, yo'qmi? Ya'ni ko'r-ko'rona qilmaslik kerak. Ko'r-ko'rona qilyaptimi, xuddi nasoralardan farqi yo'q degan ulamolar. Agar ko'r-ko'rona qilsa, bir o'zi yaxshi bir ustoz topib, ergashib, mana shuni chizgan chizig'ida qilaman deb turib aytib, o'zicha qilmasa, ya'ni agar bir olim odamni orqasidan ergashsa, masalan, endi u holatda bu odamni uzr ko'tariladi sal. Lekin o'zi bilganicha, o'zi bir ishtihod qilmasdan,
balki bir qandaydir odamlarga ergashib turib, masalan, bidat amallarini qilaveradigan bo'lsa, Alloh taolo muhabbatiga erishmaydi bu odam. Ya'ni bu odam baribir adashgan bo'lib qolaveradi. Xo'p, endi hozir aytmoqchi bo'lganimiz, bu bidat masalasi o'zi asli hukmi harom. Hech kim ixtilof qilmaydi bunda. Ya'ni qanaqa bidat bo'lishdan qat'i nazar. Shuning uchun bidat hasana degan narsani o'zi yo'q deb aytgan ulamolar. Ya'ni bunga ham bir qator aytib o'tyapmiz. Ya'ni bidat narsa bilan hech qachon Allohning muhabbatiga erishilmaydi. Masalan, bidat qancha amallar bor. Masalan, shu bidat amallardan odamlar hali masjidda hamma namoz o'qib bo'lgandan keyin o'tirib tasbih aytishlari yoki salovat aytishlari, Qur'on o'qishlari xuddi shu odat bo'lib qoladi. Bu ham bidatga kiradi. Endi ba'zi ulamolar shu holatda ham aytadiki, bir e'tiqodiga yarasha masalan olib ketaveradi ajr mukofot degan. Ajr mukofot olib ketishi ham mumkin, lekin baribir masalan innamal a'malu binniyat hadis bilan ajr mukofot olib ketishi ham mumkin deb e'tiborga olinsa ham, lekin Allohning muhabbatiga erishilmaydi. Chunki Allohning muhabbatiga erishlik Rasulullohning yo'li bilan bo'ladi. Boshqa yo'l yo'q. Shuning uchun ham mana bu oyat bizga ochiq dalil bo'ladiki, qul in kuntum tuhibunalloha fattabiuni yuhibbukumulloh. Ya'ni demak, agar Allohni yaxshi ko'raman, sizlar yaxshi ko'raman degan da'voylar bo'ladigan bo'lsa, menga ergashinglar dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudiylarga, nasroniylarga. Keyin Alloh sizlarni yaxshi ko'rib qoladi va hamda va yag'firu lakum zunubakum, gunohingizni mag'firat qiladi. Demak, Alloh yaxshi ko'rgandan keyin insonning gunohlari mag'firat bo'lib ketadi. Ya'ni o'zi aslida buni mana aytishimizdan maqsad o'zi muhabbatni yana bir qator eslatib o'tamiz. Ya'ni bu ibodatning rukni bo'lganligi uchun. Xuddi mana ibodatda haligi asosiy ikkita rukni bor deb turib aytdik. Ya'ni mana shartlari, rukunlari bor deb turib o'zi ko'p aytiladi endi namozda. Masalan, namozni misol qilsak, namozda shartlaridan tahorat. Agar tahorati yo'q bo'lsa, namoz qabul bo'lmaydi. Endi ichidagi rukun buzilib qoladigan bo'lsa, namoz buzilgan bo'ladi. Xuddi shunaqa. Ya'ni shuning uchun ham hozir biz o'zi hayotimiz o'zi ibodatga qurilish kerak. Chunki Alloh taolo men jin va inson toifasini ibodat uchun yaratdim dedi. Demak, ibodatga qurilgandan keyin o'z-o'zidan bizni shu hayotimiz bo'lmaydi-da, iymon sharti, ixlos va hamda mutaba. Shu 3 ta narsa yoki bo'lmasa 2 ta qilib turib aytsa ham bo'ladi, qisqaroq qilib. Ya'ni ixlos va hamda mutaba. Rasulullohni chizgan chizig'idan ketishlik. Va ayni shu bilan birgalikda hayotimiz mobaynida bizda xavf bo'lish kerak bo'ladi. Ya'ni Alloh taolodan qo'rqib, Alloh taolo shu kelajagimni masalan jahannamda qilib qo'ymasin degan qo'rquv bo'lish kerak bo'ladi. Va hamda shu bilan birgalikda umid bo'lish kerak. Inshaalloh biz iymondamiz, Alloh taolo bizni jannatga kirgizadi degan umid bo'lish kerak. Va hamda Allohga ya'ni muhabbat qilish kerak bo'ladi. O'zi Allohga muhabbat qilish mana bu yaxshi gumon bo'ladi. Shuning uchun ham hadislarda keladiki, sizlar Allohga gumonni yomon qilgan holatda vafot etmanglar, o'lmanglar degan. Sizlar Allohga gumonni yaxshi qilib turib o'linglar deb turib kelgan. Mana oyatlarda ham wala tamutun illa wa antum muslimun. Faqat musulmon bo'lgan holatda vafot etinglar. Ya'ni inson demak musulmon bo'lgan holatda vafot etishligi mumkin. O'zini ustida ishlash kerak. Ya'ni albatta bu o'zi aslida Alloh taolo yozib qo'ygan bo'ladi-yu, lekin aytmoqchi bo'lganimiz, ya'ni mujohada masalan masalalari Alloh taolo bekorga insonni va uni amalini yaratmadi. Alloh taolo mana insonni va uni amalini yaratib turib, insonga mana bu amalni qilsang mana jannatli bo'lasan, bu amalni qilsang jahannamlik bo'lasan deb turib o'ziga yo'l berib qo'ydi. Endi inson xohlasa, qaysini ixtiyor qilsa, shu ixtiyoriga qarab ketaveradi. Shuning uchun ham ana kechagi darslarimizda ham aytganimizdek, ya'ni jahannamlik bo'lib ketsa ham hech qachon Alloh taolani ma'lumot qilmaydi, o'zini ma'lumot qiladi. Chunki Alloh taolo yo'lini ko'rsatib qo'ygan unga. O'ziga hujjat qoyim qilib, oxiri bo'lib o'lganda shunday vaqt soati kelganda ko'radi. Xo'p, ya'ni xuddi shunday bo'lish kerak-da. Xullas aytayotganimiz, hayot mobaynida insonda xavf, hayot mobaynida umid va hamda Allohni yaxshi ko'rish kerak bo'ladi. Allohni yaxshi ko'riladigan bo'lsa, inson o'z-o'zidan albatta amal qilib boraveradi. Xo'p, endi Alloh subhanahu va taoloni agar o'zi mana Jibril da hadisda keladi, mashhur hadis. Alloh taolo o'zi aytadiki, agar Alloh taolo bir odamni yaxshi ko'radigan bo'lsa, Jibrilga aytadi, Jibril osmon ahliga nido qiladi va yana yer ahliga nido qiladiki, men bu bandamni yaxshi ko'rdim, sizlar ham yaxshi ko'ringlar deb turib aytiladi, keyin u bandaga qabul beriladi deb turib aytilgan. Ya'ni qabul beriladigan bo'lsa, hamma odam shuni qabul qiladigan bo'lib qoladi. Ya'ni masalan, shuni misolini ko'proq Imom Navoiy rahimahullohni misol qilishadi yoki boshqa ko'plab ulamolarni misol qiladi, masalan Ibn Taymiyalar bo'lsin. Masalan Ibn Taymiyalarni bu shiyalar ham kerak bo'lsa so'zlarini olaveradi. Ya'ni Alloh taolo bu kishilarga qabul berib qo'yganlik yoki Imom Buxoriy rahimahulloh, masalan Imom Navoiyni Riyoz Solihin kitoblari hammaligi bu kishi o'zi e'tiqodda sal ashariylarni so'zini aytib qo'ygan odam deb turib aytilgan. Endi shunday bo'lsa ham, ya'ni Alloh taolo bu kishiga shunday bir kitoblariga qabul berdi, o'ziga qabul berdiki, hech kim bu kishiga bir yomon gapni gapirmaydi. Balki bu kishiga ergashgan, kitoblarni o'qilgan, mana shu holatda doim mana 40 hadis kitobi bor,
mana shularni hamma yodlagan, mana shunga o'xshashda, ya'ni qabul berib qo'yishligi xuddi shunaqa. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, bu Allohning muhabbatini alomati. Demak, ya'ni bizga o'zi muhabbat kerak, bu hayotimiz mobaynida Allohning muhabbatini, ya'ni Allohni yaxshi ko'rib yashashimiz kerak bo'ladi. Va yana hali o'tgan safargi darslarimizda aytganimizdek, ba'zi ulamolar aytganki, buni Imom Navoiy rahimahulloh ham Riyoz Solihin kitoblarida keltirgan ekan. Ya'ni inson mana ba'zi ulamolar aytganda, ya'ni Alloh subhanahu va taolani yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman deb turib da'vo qilishini foydasi yo'q, agar Alloh taolo men bu bandani yaxshi ko'raman deb turib aytmasa. Endi achinarli holati mana shu yerda. Endi mana Moida surasida 54-oyatda shunday bir oyat keladi. Ya'ni Alloh taolo agar bir insonlarni yaxshi ko'rsa, bir qavmni yaxshi ko'rsa, bir qancha alomatlari bor. Mana shu alomatlar bilan inson o'zi haqiqatda Alloh yaxshi ko'rgan insonlar tarafdami yoki bo'lmasa Alloh taolo yomon ko'rgan insonlar tarafdami, mana shu narsani o'zi bilib oladi. Oyatda keladiki, ya ayyuhallazina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqawmin yuhibbuhum va yuhibbuna. Ey iymon keltirgan kishilar, sizlardan kimda kim o'zini dinidan murtad bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo shunday bir qavmni olib keladi degan. Endi bu yerda murtad bo'lsa deb turib aytyapti. Ya'ni tayyor din turib yuz o'girib boshqa dinlarga o'tib ketsa. Endi bu inson dindan murtad bo'lishlik bir qancha ishlar bilan bo'ladi. Masalan, shirk qiladi yoki Alloh bilan o'zini o'rtasida bir vosita qilib qo'yadi, qabrga borib duo qiladi masalan, yoki bo'lmasa tog'utlarning hukmini eng afzal hukm deydi, yoki dinni masxara qiladi, dinni yomon ko'radi va hokazo shunga o'xshagan masalan, Allohni so'kadi, Rasulini so'kib qo'yadi, Qur'onni otib yuboradi, Qur'on ekanligini bilib turib, mana shunga o'xshagan holatlarda inson kofir bo'ladi, murtad bo'ladi. Agar shunday murtad bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo uni jahannamga kirgizadi, agar shu holatda tavba qilib o'ladigan bo'lsa. Agar tavba qilib o'ladigan bo'lsa, u inson Alloh taolo inshaalloh kechiradi. Xo'p, tavba qilmasa keyin uni holiga voy bo'ladi. Xo'p, endi mana bu oyatda Alloh taolo aytayaptiki, fasawfa ya'tillahu biqawmin. Alloh taolo shunday bir qavmni olib keladiki, ularni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Birinchi sifat ularniki mana shu. Yuhibbuhum, eng katta ne'mat o'zi mana shuda. Eng katta ne'mat biz Allohni yaxshi ko'rishimiz emas, balki Alloh bizni yaxshi ko'rishi. Yuhibbuhum, ya'ni Alloh ularni yaxshi ko'radi va yuhibbuna va yana bular ham Allohni yaxshi ko'radi. Demak, bu yerda o'zi ikkita sifat topilyapti. Ya'ni Alloh ularni yaxshi ko'radi va hamda bular ham, ya'ni insonlar ham Allohni yaxshi ko'radi. Azillatin alal mu'minin va hamda ularni yana bitta sifatlardan mu'minlarga hokisor deb aytilgan. Ya'ni o'zini mu'minlarga nihoyatda hokisor oladi, lekin aizzatin alal kafirin kofirlarga nihoyatda shiddatli, kofirlarga nihoyatda qattiq qo'l ular. Mana bu yerda mana mu'minlarga hokisor, kofirlarga qattiq qo'l deish bilan yana to'rtta sifat kelyapti. Demak, ya'ni sifatini 3 ta deb aytsa ham bo'ladi. Allohning muhabbatini alomati. Demak, ya'ni Alloh taolaning endi bizga yaxshi ko'rishini biz bilmaydigan bo'lsak, ya'ni 3 ta bo'lib qoladi. Ya'ni biz Allohni yaxshi ko'rishimiz va hamda mu'minlarga hokisor bo'lishimiz va yana shu bilan birgalikda kofirlarga shiddat bilan qarashlik bo'ladi. Va hamda mana shu odamlarning sifatini ya'ni Alloh taolay aytadiki, yujahiduna fi sabilillah, Allohning yo'lida, ya'ni bu odamlar jihad qiladi. Ya'ni jihad qiladigan bu ochiq qitalul kuffar deb aytiladi, kofirlarga qarshi jang qilish. Ya'ni bular endi Alloh taolaning yo'lida kofirlarga qarshi ochiqchasiga jang qiladigan odamlar bo'ladi. Mana bu odamlarni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Va hamda shu bilan birgalikda wala yakhafuna lawmata la'im. Biron bir malomat qiluvchini malomatdan qo'rqmaydi. Ya'ni qancha odamlar masalan Alloh yo'lida yurgan odamlarni gapiradi. Mujohidlarni masalan itni o'lib ketyapti, ota-onasi norozi qilib ketdi, unday bo'ldi, bunday bo'ldi deb, ya'ni minglagan gaplarni gapiradi, bolasini tashlab ketdi, yetim qilib ketdi, unday bo'ldi deb gapiradi, lekin malomat qiluvchini malomatdan qo'rqmaydi bu odamlar. Ya'ni mana bu o'zi Alloh subhanahu va taoloni yaxshi ko'rganligini alomati bo'ladi. Alloh taolo oyati davomida bu Allohning fazli yu'tihi man yasha, xohlaganiga beradi deb turib aytgan. Alloh taolo o'zi keng bo'lgan, biluvchi bo'lgan zotdir. Endi buni tafsirlarda qancha so'zlar aytilgan. Xulosa aytmoqchi bo'lganimiz, demak, bu Alloh taoloning muhabbati, ya'ni Allohni yaxshi ko'rgan holatimizda shu ibodat qilishimiz, ya'ni buni aytyapmiz-ku, teskarisi masalan, Allohni yaxshi ko'rilmasa, masalan, Alloh taoloni yaxshi ko'rmaslik bu dinni yaxshi ko'rmaslik, ya'ni dinni yomon ko'rgan odam u kofir bo'ladi. Buni mana Muhammad ibn Abdulloh rahimahulloh Mawaqi'u Islomning 5-sida keladiki, al-xomisu al-bughdu mimma ja'a biha rasul sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh olib kelgan narsani yomon ko'rishlik. Endi yomon ko'radigan bo'lsa amallari habat bo'lib ketadi. Bu shu nima surasida Muhammad surasi zikr qilingan zalika bi annahum karihu ma anzalalloh fa ahbata amalahum. Alloh nozil qilgan narsani ular yomon ko'rdida Alloh taolo amallarini habata qilib tashladi. Ya'ni Alloh nozil qilgan narsani yomon ko'rdi. Demak, uni teskarisi yaxshi ko'rishlik o'z-o'zidan vojib ekanligi kelib chiqadi.
Ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, demak, hozir muhabbat, Alloh taolani yaxshi ko'rib ibodat qilishimiz, bu bizni ham vojib, ham bizga rukun deb turib e'tiborga olinadi. Va yana shu bilan birgalikda Alloh taolaga agar biz nima qiladigan bo'lsak, haqiqatda yaxshi ko'raman deb turib e'tiqod qiladigan bo'lsak, birinchi navbatda Alloh va Rasulini aytganini qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu Hanafi mazhabiga amal qilish kerak yoki boshqa mazhabga amal qilish kerak degan narsalarni yig'ishtirish kerak bo'ladi. Ya'ni bu narsalar, u masalan mazhabga amal qilish, bu narsalar joiz. Ya'ni shu darajada, ya'ni odamlar mana shu masalada ham adashib ketganda, ya'ni aytishib yuboradiki, nima deydi, mazhabga amal qilishlik bu, masalan Hanafi mazhab bo'lsin, boshqa mazhab bo'lsin, Shofiy mazhab bo'lsin, ya'ni aytishib yuboradiki, mazhabga amal qilishlik bu farz deb turib aytib yuboradi. Yoki bo'lmasa mazhabdan chiqishlik harom deb turib aytib yuboradi. Bu hech qaysi bir ulamolar gapirmagan eng bema'ni gap. Eng bema'ni gap, ya'ni bu Allohning yo'lidan boshqa bir yo'lni yo'l qilib olishlik degan gapda bu. Shuning uchun ham ulamolar mazhabga ergashishi joiz, muboh deb aytadi. Ya'ni xohlasang ergash, xohlasang ergashman deb turib aytgan. Lekin asosiy vojib, inson so'raladigan narsa, mazza ajabtumul mursalin, payg'ambarlarga nima deb javob berdilaring deb turib, ertaga oxiratda so'raydi. Va yana shu bilan birgalikda fas'alu ahlatikun in kuntum la ta'lamun. Ya'ni mazhabga amal qilishga Alloh taolo buyurmagan, balki bilmaydigan bo'lsanglar, unda biladigan kishilardan so'ranglar deb turib aytilgan. Asosiy inson amal qilish kerak bo'lgan narsalar, demak, aniq va hamda amal qilmaslik kerak bo'lgan narsalar ham aniq. Ya'ni xullas, inson din ustida amal qilish kerak bo'ladi. Illo masalan uzr bir so'rashlik, shu uzrli bo'lib qolgan joylarda shunda bir mazhablarga amal qilish, masalan, shunga o'xshash holatlarga bir nima qilsa bo'ladi. Masalan, hech bir ijtihod qilish yoki bo'lmasa rojih marjuh qilish masalalari qiyin bo'lib qolgan holatda keyin bir mazhablarga amal qilinadi. Alloh taolam mana shunga cheklanamiz inshaalloh. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك